Bugun erim hamma qarindoshlarni oldida tovuq miyasan deb hazil qildilar. Lekin buni yomon tomoni yo'q. O'zi erim shunaqa hazil qiladilar-da. Man gullarni juda ham yaxshi ko'raman, lekin erim bir marta ham gul sovg'a qilmaganlar. Gulga ketgan pul isrofgarchilik deb o'ylaydilar. Man ularni fikrlarini hurmat qilaman, chunki erim ko'p. Man onamnikiga bir oyda bir marta boraman. Chunki erim ortiqcha gap so'z kerak emas deydilar. O'rtoqlarim bilan ham juda ham kam ko'rishaman, chunki o'rtoqlarim erimga yoqmaydi. Kecha erim telefonlarida bitta ayol bilan SMSlarni o'qib qoldim. Hechqisi yo'q. Bular oddiy SMS-ku, men ularga ishonaman. Erim menga xiyonat qildilar, lekin men ularni kechirdim. Chunki o'rtada uchta farzandimiz bor. Ularga ota kerak-ku. Men farzandlarimni yaxshi ko'raman. Erimni yaxshi ko'raman. Aytgancha, o'zimni ham yaxshi ko'raman.